Bezovta bo'lganda uyqum tunlari tanamdan muzday ter tirqirab oqar. Cho'chib uyg'onaman, ko'zimni ochsam, otam ruhi menga muloyim boqar. Tong otdimi, otajon, uyqu olibdi. Kelganingiz uzr, sezmay qolibman. Ertadan kechgacha mehnatda bo'lib, bilmadim, negadir biroz tolibman. Yo'q bolam, orom ol, tong hali yiroq. Men seni ko'rgani keldim sog'inib. Faqat bir gapim bor, aytaman biroq. Aytmasam bilaman, yurgim og'rinib. Qiyomat kuniga bilmam qancha bor, o'tkinchi bu dunyo barchadan qolar. Fursatni g'animat bilsin har inson, Azroil so'ramay jonlarin olar. Marhumlar yurishar arosat kezib, jannat va do'zaxni his etib sezib, yer barpo bo'libki o'tgan bandalar teginib ketmaslar yursa ham to'zib. U yerda endi hech yolg'onlar yo'qdir, hech kim taom yemas, yemayin to'qdir. Barchaning qilmishin ko'rsatib turar, bilsang bu osiyga otilgan o'qdir. Barcha izg'ib yurar to'play deb savob, lek endi kech bo'ldi tavba aytmoqqa. Farzand yo do'stlardan kutib muruvvat, zor bo'lar gunohin kamaytirmoqqa. Farzand solih bo'lsa beribdi Xudo, ota va onangga jannatdir ravo. Agar do'stlar qilsa ortidan duo, biror bir gunohi qolmas mutlaqo. Yurarlar kezishib osiy johillar, haqni tanimagan dinsiz g'ofillar. Qilarlar dod faryod do'zaxni o'ylab, munojot aylaban dardidan so'zlab. Endi naf bermagan ohu faryodlar, gunohlar to'plagan avval bedodlar. Ming nola, ming afg'on uchar havoga, hech kim savob bermas boshqa birovga. Endi yo'qdir kalondimog' boz bozlar, xotinbozu cho'talchi qimorbozlar, bilagi zo'r darozori shovvozlar. Barcha majbur bir birini e'zozlar, boshi qotgan barcha bo'lib ma'yuslar. Keliniga ko'zin qisgan beyuzlar, dodlar yorin pulga sotgan dayuslar, qilar barcha qilmishidan nomuslar. Hech kim ko'rmas deya qilingan ishlar, ko'ringaydir bo'lmasa ham mishmishlar. Sudxo'r bo'lsin yoki poraning quli, afsus va alamdan chig'anoq tishlar. Marhumga eng og'ir yana bir ish bor, tiriklar ishidan chekar ko'p ozor. Farzandin noto'g'ri tarbiya qilgan har banda nomusdan bo'lar sharmisor. Ko'p gunohlar qilgan insonlar qancha, bariga joy bo'lmish bo'shliq bir parcha. Pinhona qilingan ishlarni barcha marhumlar ko'rarlar, bor shunday darcha. Men hozir yuribman ko'kragim kerib, illo senlarning yo'q iymonda dog'ing. Arzimas xatolar qilgan ekanman, yuvibdi qabrimga yoqqan chirog'ing. Ish qilsang birovlar ko'rmaydi dema, Allohga ayondir so'ng anduh yema. Marhumlar tiriklar yonma-yon doim, barchasini to'plagan ulkan bir kema. Men sendan roziman, otalik so'zim, egamdan so'rayman sen uchun to'zim. Sog'insang qiroat qilsang bo'lgani, ko'rgani yoningga kelaman o'zim. Otajon, har lahza qiroat qilgum, kelib turing tez tez zor etmay bizni. Chidamay ketsam gar sizni sog'inib, akamni quchaman quchgandek sizni. Bezovta bo'lganda uyqum tunlari tanamdan muzday ter tirqirab oqar. Cho'chib uyg'onaman, ko'zimni ochsam, otam ruhi menga muloyim boqar. Qiyomatda ko'rishguncha, otajon.